ka serfing sportning ekstremal turlaridan biri bo'lib u bilan shug'ullanish istagini bildirayotgan yoshlar soni yildan yilga ortib bormoqda kayit tarjima qilinganda havo iloni serfing to'lqinda uchish ma'nosini beradi bu sport turining mohiyati shundaki katta havo ilonli taxtada to'lqinlar aro sirg'anish tortishish kuchi ta'sirida harakat esa uning asosini tashkil etadi endilikda mazkur sport turiga qiziqqan yoshlar uchun imkoniyat eshiklari ochildi ya'ni navoiy viloyati qiziltepa tumani to'dakul suv havzasida ilk marotaba kayt serfing maktabi tashkil etildi ikki ming yigirma uchinchi yilda eksklyuzivni turizmni rivojlantirish maqsadida o'zimizni mana shu dam olish zonamizda kid serfing maktabini ochdik bu ham bo'lsa mana shu demak turistlar oqimini yangicha yo'nalishi yoshlar auditoriyasi yoshlar oqimini ko'paytirish maqsadida kayserfing sport ustalarining suv ustida bir necha metrga sakrab turli akrobatik chiqishlari hamda murakkab harakatlarni bajarishlari juda qiziqarliligi barobarida o'ziga yarasha murakkabligi ham mavjud ayni kunlarda malakali mutaxassislar va professional sportchilar tomonidan sohil bo'yida master klasslar tashkil etilgan katсефиnг это новый вид спорта который сейчас стремительно развивается по всему миру kayt serfing butun dunyoda rivojlanayotgan yangi sport turi hisoblanadi o'zbekistonda ham mazkur sport turini ommalashtirish maqsadida maktabini tashkil qildik o'rganish va monitoringlardan so'ng shamol isishi yuqori bo'lgan tudakulni tanladik kayt serfing hozirda olimpiya sport turlariga kiritilgan maktabda ishtirokchilar xohishiga ko'ra wakporting va sab serfing bo'yicha mashg'ulotlar tashkillashtiriladi hozirda kayt serfing bilan shug'ullanish istagini bildirayotgan yoshlar soni sekin asta ko'payib bormoqda tashkil etilgan maktab esa kelajak avlodning qiziqishini yanada oshirish va mazkur sport turi orqali jahon arenalarda o'z o'rinlariga ega bo'ladigan sportchi yoshlarning ortishiga ishonamiz shu qatorda adrenalinga boy bo'lgan ushbu serfing maktabi natijasida yurtimizda turizm salohiyati yana rivoj topishi ham maqsad qilingan shohsanam nimarjanova Sevdor sattorov hudud yangiliklar informatsion dasturi uchun navoiydan tayyorlandi